Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Men sizlarga bir ajoyib ko'chmas mulkni ko'rsataman. Fundamentlari qilinib turibdi. Xudo xohlasa, men o'ylayman, kimga kerak bo'lsa, shu videomizni uyarib qo'yib, bir like'dan bossangizlar, sizlar ko'rib turgan videoni boshqa yurtdoshlarimiz ham ko'radi. Bu meni turgan yerim, yurtdoshlar, Turkmanlik, Yangiariq yo'li hamda Davron kanal. Bu tarafdan Urganchdan kelasizlar. Urganchdan kelgandan keyin choyxona Ko'pal Turkman. Заправка. Mana yetsangizlar, уже Turkmanlik yana maktabga ketasizlar, Yangiariqqa qarab. Xullas, shu заправка yonidan giramiz ichana. Bu mana shu xo'jaliklarni ko'rib turibsizlarmi? Ko'rinib turibmi? O'sha tarafga boramiz. Xullas, kuzatishni davom etinglar. Yurtdoshlar, kirib keldik, qaranglar. Bu yandan ham kelsa bo'ladi ekan. Biz hozir bu tarafdan keldik. Ikki yoqlama kirib kelsa bo'ladi ekan, xullas. Yana shu ko'rib turgan yer o'rnimiz. Joy o'rin 480 kvadrat общий. Shunda eni necha? 20. Enine 20, uzunasına 24. 24 bo'ladi ekan. Fundament ham qilinib turibdi. Hozir chiqib ko'rsataman sizlarga. Qaranglar, podval ham moslashtirib quyilgan fundamentimiz 1.20. Endi so'qilimizni eni 60, enini 60, uzunasi 1.20 ekan. Molxona ham yana tayyorlab qo'yibdilar. Если что, molxona qilaman desangizlar, ko'tarilib turibdi, yana ustini bosirib, men taqlashtirsangizlar, shundan uy bo'ladi. И yon boshida пожарный xotam bo'ladi. Shunda bunga qancha xona tushgan bu yerga? Xonasi bo'lib uzataveradimi o'zlari da? O'zlari uzataveradi, bo'lib. Bizamizcha bir 7nimi 8ni tushirib berdik. 7-8 xona, ha? Hop, pastdan. Evet. Kamaytirsam bo'ladi. Bu ikki etajga moslashganmi bu? Bu o'zi 3'e moslashdi bu. 3'e moslashtirilganmi? Ava, ofitsialniy 3'e moslashdi. Hatta 2'ni kursam bo'ladi. Aa, Keyin ustakkan bo'lishi uchun 3'e moslashdi. Tushunarli. Telefon nomerlar 97 859 07 07. Endi bahosini kelsak, bahosini necha deymiz buni? 350 da turmaz, kelishamiz. 350 million so'm. Ava, Kelishiladi. kelishamiz. Tushunarli. Telefon nomerini aytdik, ekrandan qoldiramiz. Ana variantlarning qaysi biri bor? Naq? Naqd varianti bor. Mashin Mashin, bo'lsa ham bo'laveradi, yaxshi. Mashin ham bo'laveradi. Mashin, tozaroq mashina Ava, bo'lsa. tozaroq mashin bo'lsa. Bo'ladi. Uni dub tursa ham zarur, dub turamiz, ozgina sabr etib. Bo'ldi, tamom. Dokument 100% tayyor, oldi sotdi sirasi qilasizlar. 2 dokument. Bir emas, ikki dokumentimi? Necha keladi uni? Ikki og'a uka endi bu elde 10 metre bir dokument, 10 metre bir dokumentda. Ha, Xohlasa ha. bir dokument aytib beraman. Bo'lmasa Tushunarli. ikki dokument. Og'a uka dum yaxshi yerdan bu. Aka ukalar uchun. Ava. Tushunarli. Shu bilan videomizni yakunlaymiz, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar. Bizni kuzatishni davom qilinglar.